Assalomu alaykum hurmatli pakapak. Bugungi mehmonimiz Realme 6 Pro. Mana birdaniga ochdim, unpacking qilib o'tirmadim. Shu barchangiz ko'rgan narsalar bor ichida. Mana bunday chipol ham bor. Buni kiysa ham bo'ladi. Va bu Realme 6 ning akasi. Agar siz Realme 6 haqida video ko'rmagan bo'lsangiz, mana bu yerda tepada bor, chiqadi. Shuni tomosha qiling birinchi. Keyin esa Realme 6 Pro haqida tomosha qilsangiz bo'ladi. Pro degani kuchliroq degani, sifatliroq degani va hozir buni ko'ramiz. Rangiga e'tibor beradigan bo'lsak, Lightning Blue, demak chaqmoq ko'k. Mana bu uzorini ko'rsangiz chaqmoq mana to'planyapti. Buni qizil hamda olov ranglari ham bor, demak sabzi rang. Va rangi menga yoqdi, juda ham chiroyli, noodatiy, mana shunday to'planishlari. Ekran 6.6 dyuym, 1080 ga 2400 piksel, IPS ekran, asosiysi 90 Hz li yangilanish chastotasiga ega. Demak, o'yinlarda, kinolarda maza qilasiz va men o'ynab ko'rdim. PUBG Mobile'ni o'ynasa bo'ladi, yaxshi. O'rtacha sozlamalarda men doim o'ynayman, lekin yuqori sozlamalarda ham o'ynasa bo'ladi. 90 Hz displey bo'lgani uchun menimcha menda bitta knopka bor, trigger PUBG uchun. O'sha trigger ishlamadi, negadir, bilmadim nega. iPhone'da o'ynaganimda doim shu triggerni ishlataman otishga. Hozir meni juda ham gamer bo'lib ketibsiz-ku aka deganlar bo'lishi mumkin. Endi ba'zida xumordan chiqib shu kayfiyatni ko'taradigan o'yin shu hozir PUBG bo'lib qolgan. Bu smartfonga qaytadigan bo'lsak, mana eng bir noodatiy jihatlardan biri, qarang, ikkita kamera o'rnatilgan. To'g'risini aytsam, menga mana shu ikkita kameraligi dizayn jihatdan yoqmayapti, lekin bitta kamerasi keng qamrovli bo'lganligi uchun bu ba'zi vaziyatlarda qo'shimcha qulaylik tug'diradi. Bu albatta yaxshi, lekin menga baribir shu bitta kamerali variantlar ko'proq yoqadi. Endi bilmadim sizga qanday. Izohlarda qoldiring. Mana shu yechim yaxshimi yoki aytaylik bittagina kamera o'rnatsa yaxshimi? Ko'rinib turibdiki, ekran arzon ekran emas. Ayniqsa mana shunday kameralarni ekran ichiga joylashtirish qimmatga tushadi kompaniyalarga, buni tan olish kerak. Aytib o'tganimdek, 90 Hz li yangilanish chastotasi bu smartfonni yanada o'z narxiga munosibroq smartfonga aylantiradi. Birdaniga kamchiligini aytib o'taman. Dizaynga keladigan bo'lsak, mana bu atroflari plastikdan qilingan. Plastikdan qilinganligi uchun bu masalan uning sinfdoshlari orasida salgina arzonroq ko'rinishi mumkin, ammo orqasi shisha. Orqasi shisha, shu plastik yon tomonlari salgina meni qoniqtirmadi. Demak, orqasida albatta kameralari, 4 ta kamerasi bor. Yon tomonlarida ovozni baland past qilish tugmalari. Bu yerda ikkita SIM karta hamda flash karta uchun joy. Tepasida mikrofon, pastda mikrofon, USB Type-C, dinamik va mini jack. Bularning hammasi bor. Hamda barmoq izi skaneri mana bu o'chirib yoqish tugmasiga joylashtirilgan. Menimcha eng zo'r yechimlardan biri mana shu. Va ishlashi juda ham tez. Mana o'zingiz hozir ko'rasiz. Shaxsan menga to'g'risini aytsam, ekran ostidagi skanerlar uncha yoqmaydi. Chunki ularni doimo qidirish kerak bo'ladi. Agar masalan ko'zingizni yopib ocha olmaysiz va orqadagi skanerlar ham endi eskigan dizaynni buzadi. Mana bunday tarzda qulay aslida, lekin dizaynni buzadi. Lekin sizga balki shu ekran ostidagi skaner ham yoqishi mumkin. Buni ham izohlarda qoldiring. Qaysi tipdagi skanerlar sizga yoqadi yoki Face ID yoqishi mumkin. Face ID hozir hammasiga o'rnatilyapti smartfonlarning. Endi smartfonning ichki ko'rsatkichlariga keladigan bo'lsak, protsessor Snapdragon 720G. Bu 730G dan salgina pastroq deyishingiz mumkin, lekin optimizatsiya jihatdan 730G dan sal yaxshiroq degan fikrlar bor. Ayniqsa o'yinlarda 720G optimizatsiyadan keyin o'zini yaxshiroq ko'rsatishi mumkin. Nima bo'lganda ham ishlash jihatdan qanaqadir muammo sezmaysiz. Bu albatta 865 Snapdragon emas, bu arzonroq bo'lgan Snapdragon, ya'ni protsessor. Shuning uchun bundan
eng og'ir o'yinlarni olib yoki 4K da 60 FPS da video olishni talab qilish xato bo'ladi. Bu o'z sinfiga mansub, o'z narxiga mansub bo'lgan arzonroq sub flagman sinfiga mos protsessor. Operativ xotirasi 6 yoki 8 GB, doimiy xotirasi 64 yoki 128 GB. Lekin siz flashga o'rnatishingiz mumkin xotirasini oshirish uchun. Buni sinfdoshi Mi Note 10 Lite da negadir flashga o'rnatish imkoniyati yo'q. Albatta 2020-yilda chiqqan smartfonlar hammasi Android 10 bilan jihozlanib kelmoqda. Bu hozir yangilik emas. Menimcha Android 11, 12 chiqsa ham u o'rnatiladi. Realme UI bo'yicha bu birinchi versiyasi o'rnatilgan. Demak, unda sal hisoblash boshqacha amalga oshadi. Mendagi smartfon 8 GB li, shuning uchun ishlashda qanaqadir qotishlarni sezganim yo'q va o'ylashimcha 6 GB li versiyasi ham qotmasdan o'z vazifalarini bajaradi. Endi kameralarga kelsak, 4 ta kameradan iborat, 64 megapikselli 1.8 aperturali asosiy kamera, 12 megapikselli 2.5 aperturali telefoto, 8 megapikselli 2.3 aperturali ultravide hamda 2 megapikselli qo'shimcha makro kamerasi ham bor. Video imkoniyatlariga nazar solsak, 4K 30 fps, Full HD 30, 60, 120 fps oladi hamda gyro stabilizatsiyasi bor. Xullas elektron stabilizatsiya. Hamda selfie kamerasiga qarasak, ikkita kamerasi bor. 16 megapikselli asosiy kamera, 2.1 aperturali hamda 8 megapikselli ultravide kamera, 2.2 aperturali. Mayli, quruq raqamlarni chetga suramizda, Realme 6 Pro ning real hayotdagi foto va video sinovdan o'tkazamiz. Full HD 60 fps standart stabilizatsiya imkoniyati. Demak, yomon emas. Yugurib ko'raman. Bu sverxstabilniy maksimalniy rejim. X ga olinayotgan video 60 fps. Sal yugurib ko'rsam bo'ladi. Demak, 2x ga olib yugurish o'zi xato va 10x da xiralashdi albatta. 5x da ham xira. 5x. Tinchgina 1x ga olaveringlar. Keyin qamrovli kamerasiga olish uchun 30 fps funksiyasiga o'tish kerak. Demak, 60 fps da keng qamrovliga ola olmaydi va stabilizatsiyasi ham bor. Demak, keng qamrovli kamerasida ham stabilizatsiya bor. Avtofokus juda yaxshi. Old tomondagi kamerasi faqat 30 fps ga video oladi. Lekin yaxshi yangiliklardan biri keng qamrovli kamerasiga ham video olsa bo'ladi. Mana keng qamrovli obyektivga o'tdim.
o'zingiz taqqoslang. Demak, bu keng qamrovli, bu esa oddiy obyektiv. Farqi katta. Salgina quyosh botayotgan paytida video olishga qaror qildim. Shunchaki mana osmon chiroyli bo'lgani uchun. Lekin e'tibor berib qarasam, o'tning rangi, osmonning rangi telefonda salgina yorqinroq. Aslida bunchalik yam-yashil, osmon qizil emas. Mana yana rangi o'zgaryapti. Endi bu osmon bilan bog'liq. Salgina bo'yab qo'yarkan ranglarni, shunga e'tibor berasiz. Va mana stabilizatsiyasi ham ishlayapti. 60 fps. Menimcha video sifati yaxshi, menga yoqdi. Va mana old kamerasiga o'ylayapman. Sifat salgina buzildi. Old kamerasining sifati yaxshi emas. Qolaversa bu keng qamrovli kamerasi. Bu yerlarni ko'rsangiz daryo bo'lib yotibdi. 1x kamera. Adashmasam 30 fps. Yana mana bu yerda fpslar yozilgan. Sifati salgina yaxshi keng qamrovli kameraga nisbatan. Lekin stabilizatsiyasi xafaroq. Mana tundagi videosi. Stabilizatsiyasi tunda ham o'zini yaxshi ko'rsatyapti. Yorug'lik lekin yetmayapti menimcha. 2x 5x ana 1x kamerasiga olyapman tunda. Mana hozir shovqinlar paydo bo'ldi. Sal yugurib ko'rsam. Mana shunday vaziyat. Demak, tomosha qildingiz. Shaxsan menga smartfonning stabilizatsiyasi yoqdi. 1x da ham, 0.6x da ham, 2x da ham stabilizatsiyasi yaxshi. Asosiy kamerasida. Old kamerasiga bir plus bor. Bu ham bo'lsa keng qamrovli kamerasi. Keng qamrovli kamerasida video olsa bo'ladi. 60 fps emas, albatta 30 fps. Lekin ko'pgina vaziyatlarda bu kamera menimcha foydasi tegadi. Ayniqsa ko'p do'stlaringiz bilan rasmga tushganingizda. 10 balli sistemadan men bu kameralarga 7 va 8 orasida ball berardim. Agar o'z sinfiga mansub bo'lgan kameralarni orasida menimcha 8 yoki 9 orasida. Chunki bundan yaxshiroq menimcha smartfonlar bor, lekin bu ham o'z vazifasini yaxshi o'tayapti. Shaxsan menga ma'qul. Demak, ovoz sifatini tekshiramiz. Sizga osonroq bo'lishi uchun iPhone bilan solishtiraman. Nega iPhone bilan solishtiryapsan? Bu qimmat smartfon-ku degan savollarga javob shunchaki sifatli ovoz bilan salgina sifati pastroq bo'lgan ovozni bilishingiz uchun. Men hozir bu arzon bo'lgan smartfondan iPhonening sifatini kutmayapman. Va bunda albatta stereo emas. Stereo bo'lganida ovoz anaqadir hajmliroq chiqardi. Balandligi salgina pastroq, lekin iPhoneda ham uncha baland emas, eshitgan bo'lsangiz. Menga salgina tiniqlik yetishmagandek bo'ldi. Ammo hozirgi kunda ko'pchilik quloqchinda eshitadi muzikalarni. Umuman olganda ovozi juda ham yomon emas. 4.5 4 deb baholasa bo'ladi.
uning yaxshi tomonlariga o'tamiz. Batareykasi 4300 mAh va eng zo'ri 30 vatli fast charge qo'llab quvvatlanadi bunda. 100% ga 57 daqiqada to'ladi. 1 soatdan kam vaqtda 100% ga to'ladi. Bu zo'r. Albatta smartfonda NFC mavjud, lekin suvdan qo'rqadi, simsiz zaryad bo'lmaydi va menimcha shu bilan uning qanaqadir kamchiliklari tugaydi. Shaxsan menga smartfon yo'qdi, lekin hajm jihatdan men uchun sal kattaroq. Bilmadim sizga qanday. 6.6 dyuym men uchun katta. Mana hozir iPhone bilan solishtirib ko'rsak agar orasida farq qancha. Men hozir bu chiqolni yechsam undan ham kichkina bo'ladi. Mana. Juda ham katta. Lekin kimgadir shunday katta smartfonlar yoqadi. Plyuslarini birma-bir sanab o'taman. Agar sotib olmoqchi bo'lsangiz, o'zingiz bir qarorga kelasiz. 90 Hz li displey hozir flagmanlarga o'rnatilyapti. Buni e'tiborga oling. Lekin amaliyot emas, IPS. Bu kamchilik emas, shunchaki fakt. Atrofi plastik. Bu men uchun kamchilik. Tez qirilishi mumkin menimcha. Lekin agar siz doimo chiqol ishlatsangiz, bu siz uchun qanaqadir muammo bo'lmaydi. Plastik bo'ladimi, temir bo'ladimi, agar chiqol ostida qolsa farqi nima, to'g'rimi? Kameralardagi stabilizatsiyasi menga yoqdi. Yaxshi. Ultra steady stabilizatsiyasi ham bor, ko'rdingiz. Agar to'g'ri yurish imkoniyatingiz bo'lmasa, bu kamera bilan shu kadrlaringiz stabil, yaxshi bir tekisda olinadi. Endi smartfonning narxlariga keladigan bo'lsak, aytib o'tishim kerakki, bu smartfon hali sotuvga chiqmagan. Shuning uchun buning aniq narxlarini men sizga ayta olmayman. Taxminiy narxlar $320-350 atrofida. Bu smartfonni bizga Realme Uzbekistan kompaniyasi taqdim qildi. Aniqrog'i men ulardan iltimos qildim, chunki bizning obunachilarimiz 6-Realme ni ko'rsatganimda 6 Pro ni ham ko'rsating deb ko'pchilik so'ragandi. Mana 6 Pro va yaqin orada sotuvga chiqadi. Menimcha shu video chiqqanida sotuvda paydo bo'lish ehtimoli bor. Nima bo'lganda ham mana shu smartfon ekan. Xullas, videomiz shundan iborat edi. Agar sizga yoqqan bo'lsa, iltimos, like'ingizni kanda qilmang. Kanalimizga obuna bo'ling. Mana bu yerda tugmamiz bor. Podpisatsiya yoki subscribe yoki o'zbekcha YouTube ko'rayotgan bo'lsangiz, obuna menimcha. Va qo'ng'iroqchani ham bosing. Shunda yangi videolarni uzilmasdan ketma-ketlik bilan ko'rasiz. Va keyingi videolarda siz bilan ko'rishguncha xayr, pakapak. Mana bu videolarni ham tomosha qiling. Mana bu videolarni ham. Va mana bu dumaloqchani bosing.